85 ming unaqa yomon narx emas. 85 ming Sardor, 5 xona bu. Eshitdiring keyin. 85 ming unaqa yomon narx emas. Lekin 78 ming qo'ysang, tez sotilib ketadi. Keyin obunachilar bor sizga. Podpiska bosishadi, like bosishadi. Zato siz xursand bo'lasiz kana. Laklarni bosib tashlasa. Anchadan beri skidka qilmayapmiz. Skidka qilish uchun mashina 78 ming qo'ydik. Yana yo'q deb, ana kuni aytganingizdek, men aytgan narximni qo'ydik, bir kunda sotilib ketdi, to'g'rimi? Xo'p. 78 ming qo'yamizmi? Xo'p, beramiz. Bo'ldi. 2 sotuvmi kana? 210 даже. Zeleniy zonalar bor. 210. Eng zo'ri Yangi Toshkent postdan 5 kilometrda. Tuzorda. Tuzor havasda joylashgan. Nechta xona? 5 xona plus oshxona. Voy, gap yo'q lekin mana ham podvallari ham joylashgan, zeleniy zona chiroyli qilib qo'yishgan. Xo'llari keng bo'ladi. Dominglarni sotib turib, ya'ni 2 xona domni puliga berib yuborilyapti-da. Mana qaranglar, mashalloh, juda chiroyli yo'llari ham keng, 5 ta xona, 10 tomon zali bo'ladi. Konserni bonus tashab ketiladi. Mebellarni eslashda gaplasha olsanglar, lustralari bor. Chap tomonimizda kuxnasi bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, kuxnasi qoladi. Akkuratniy remontlar bilan turibdi. Bu yerda sanuzelimiz joylashgan. Sanuzellarimiz akkuratniy bo'lib turibdi. Hop, o'ng tomonimizda yana bitta xonamiz joylashgan. Bu yerda detskiy bo'ladi. Har bitta xonamiz o'zining havolanadigan joylariga ega. Bu yerda spalniyamiz o'zining sanuzeli bilan havolanadigan joyga ega bo'ladi. Aboylar hali svejiy bo'lib turibdi. Xudo xolisa bu yerda bitta detskiyimiz, uni yonida yana bitta spalniyamiz joylashgan. Ko'rishingiz mumkin. Oppo aboylar bilan qilib qo'yilgan, juda chiroyli turibdi. Lokatsiya Yangi Toshkent postidan 5 kilometr kirganimiz joylashgan. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu pastki nomer telefon qilib 78 ming dollarga keyin talashib, tortishib, ko'ndirib qo'ydim. Tez telefon qilib baraka qilib yuboramiz.